YouTube ijtimoiy tarmog'ida Ra'no Shodiyeva vafot etgani haqida gap-so'zlar tarqaldi. Aktrisa ayni paytda Istanbulda sog'-salomat ekanligini ma'lum qildi. Hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzummisizlar? Toshkentda har xil jinni gaplar tarqalib ketdi, lekin bu narsaga ishonmaylik, maqtirayman. Soppa-soma, Allohga shukr, alhamdulillah, hammasi yaxshi, hattoki biz Rayhomla rosa siqildik, hech narsa yomadik, na bu g'urso, na har xil o'sha shirinliklar o'zimizni o'zbek shirinlarimizni va mana Rayhon xo'jayinlari yetib keldilar. Suv olib keldilar. Rahmat. Ayniqsa